Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Mana bozorga 3 metrli кухня larimiz chiqqan, shkafli, мойка lar o'rnatib qo'yilgan, заводской tekstilda ko'rishinglar mumkin. Bu yoqda 2 qirqli ochiq цвет da mebellarimiz bor. Bu yoqda 180lik qora tunis. Bu yoqda 270lik mebellarimiz, fatonli, 120lik, 240lik, har xil размер da mebellarimiz bor. Kelib ko'rishinglar mumkin. Xudo xohlasa, arzon narxlarda qilib beramiz. 3 metrligimizni 3 million so'm qilib beramiz. Namangan rayonlar, центр largacha доставка qilib beramiz. Bular 180liklarni 1 million 600 ming so'm qilib beramiz. 270liklarni 2 million 400 ming so'm qilib beramiz. 120liklarni 1 million 100 ming so'm qilib beramiz, мойка lar bilan. 240liklarni 2 million 100 ming so'mdan qilib beramiz. Доставка siz qilib beramiz, доставка lar bilan. Xudo xohlasa, chiroyli, sifatli кухня lar.